unutib qo'g'dash uchun bo'lingan bir sud. Bu Xitoyning jinoiy javobgarligini so'raqtatgan butun Uyg'ur xalqining, Sharq Turkiston xalqining, butun Uyg'urlarning, qozoq, qirg'iz hamma odamning bir soti bu. Bu dunyo qurtini yaxshi ko'rmaslik bedelinga sen qopab Xitoy bilan o'xshash mavqeda turib, xalqimizning qon bedeliga kelayotgan narsani qopab Xitoy bilan o'xshash mavqeda turgan jinoyat, xiyonat. Buni qilishga ruxsat bo'lmaydi menga. Uni qilishga to'g'ri bo'lmaydi. Shuning uchun hech kimning bizni yaxshi ko'rish majburiyati yo'q. Bizning hamma odamni yaxshi ko'rish majburiyatimiz yo'q, ammo bizni yaxshi ko'rmaslik bedeliga Xitoyni so'yish huquqi yo'q hech kimning. Masalan, shuni oydinlashtirishimiz kerak. Shuni ayirib edishimiz kerak hamma odamniki. Shunda sapda uqib bilmay, bilib bilmay Xitoy bilan o'xshash sapda turib qolmasligimiz kerak. Men yaxshi ko'rmaydigan nurg'on, hatto ismini tilga og'im kelmaydigan nurg'on tashkilotlar va guruhlar bor. Bilsanglar hech kimni biz yomon deb bakmadık hozirgacha. Bizi qarshi haqorat qilganlarga qarshilik qilmadik. Chunki nima? Bizning birli dushmanimiz bor. U bo'lsa Xitoy. Bizning birli dushmanimiz bor, Xitoy hokimiyati. Undan boshqa musulmon davlatlarini qaqshab qo'yamiz, tillab ketamiz, uni qilib ketamiz. Hech kimni tillaydi. Bizning dushmanimiz yetib oshqicha 1 milliard 400 million nopsiga dunyoda atom bombasi bo'lgan bir Xitoy yetib oshdi shu. Butun dunyoga yetib oshqidak dushman. Bizni qo'pab yana boshqa dushman, o'zimizning qarindoshlarimizni dushman tutadigan hech lüksimiz yo'q. Ajitimiz yo'q. Qarindoshlarimizni bag'imiz baqsamiz, boshqa dunyodan ranjiymiz. Nima qilamiz? Ammo ular tillaydigan huquqimiz yo'q. Dushman qatori qo'shiladigan huquqimiz yo'q. Bizning dushmanimiz yetib oshqichi dushman bor. Shuning uchun Xitoydan boshqa bizning dushmanimiz yo'q. Hammasini quchoqlaymiz. Bağrımız kelganlar biz bilan mangdi, kelmaganlar ayrim mangdi. Yevropalik bir gap bor. Romaga boradigan bir qancha yo'l bor deydi-ku. Romaga cho'qim men manga yo'llan mangmisang sen xoinsak to'g'ri bo'lmaydi. Romaga maqsad Romaga berishgan. Maqsad va tangi Sharq Turkistonning oq yulduz bayrog'ini qadashgan. Maqsad mustaqilligimizni qo'lga olishgan. Har xil odamlar. Bizning yo'limizni yaratmasligi mumkin. Boshqa yo'l bilan mangsa, muvaffaqiyatli mingib kelsa, afrin.